Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun sizlar bilan biz boshqacha temada gaplashamiz. Ya'ni hozirgi kunda o'zbek blogerlari, nafaqat bloger, balki youtuberlar, vlogerlar juda ham ko'p. Ya'ni именно bizni millatimiz, bizni mentalitetimizda ish faoliyatini olib boradigan odamlar, blogerlar. Endi ko'pchiligini bloger ham deb bo'lmaydi, chunki blogerligiga to'g'ri kelmaydi. Sababi ular qo'yayotgan videolar, ular qo'yayotgan videolarning ustidagi rasmlar bu juda ham bir noto'g'ri deb hisoblayman, chunki bu nafaqat bizni yoshlarni ongini buzadi, balki odamlarni boshqacha bir yo'nalishga, ya'ni boshqacha bir mentalitetga, yevropeyskiy mentalitetga chorlagandek qilishadi bu ishni. Kirsangiz yarim yalang'och rasmlar, marhamat, mana ko'rsanglar ham bo'ladi o'zingizlar, yarim yalang'ochlar rasmini qo'yib odamlarni, ya'ni sizlarga o'xshagan obunachilarni, mana misol obunachilarimga o'xshagan obunachilarni jalb qilish uchun yarim yalang'ochlar rasmini qo'yib qo'yishadi. Kirsang ani ko'tinilik kelayotgan bo'ladi, yoki ko'kragini ochib qo'yib rasmdan chiqaradi, yoki mana o'zbek qizi sharmanda qildi, anu mana nima keragi bor bunaqa videolarni qilib. Nima keragi bor bizni millatimizga dog' tushirib, mentalitetimizni boshqalarga yomon ko'rsatib. O'ylamalaring, salla Yevropaga o'xshab, biz Yevropa bo'lamiz, salla Yevropa bo'lishga hali da uya bor deydi-yu. Chumoldalarni so'kib gapirdim. Endi demoqchi bo'lganim, ko'pchilik bu yerda blogerlar faqat pul ishlash uchun, soqqa uchun. Soqqa uchun kiradi. Sabab avtobus reklamasi ketyapti, ketyapti, ketidan monetizatsiyani yoqib qo'yishadi YouTube'da. Monetizatsiya YouTube'da bu nima? Bu YouTube'da pul ishlash. Ya'ni bu yerda yo'llar bor, partnyorka yoki AdSense bor, yana bir ikkita partnyorlar bor, ular shu videoga reklama qo'yadi, o'shaning ketidan pul ishlaydi. Xo'p, avtobus ketdi, monetizatsiya ketdi. Hech qaysi basharasini ko'rsatmaydi. Ular qanaqa bloger bo'lishi mumkin? Qanaqa kanal u? Chet el narsasini tikka uxlatib, o'zbekchasiga perevod qilib turishadi-da, bo'ldi. Nima kerak bor narsani qilib? Odamlarni jalb qilish uchun har xilani yarim yalang'ochlar rasmini qo'yib qo'yadi-da, bir bilmayman qanaqa tushuntirsa bo'ladi, kim desa bo'ladi unaqa odamlarni. Manimcha YouTube'da sandek kelgan o'rin yo'q. YouTube'da blogerlik qilsam, bloger qil, o'zing chiqqanda gapir, bu narsani tushuntir. Mana bunaqa birovlardan qolib bo'lgan videolarni uxlatib, o'zbekchaga perevod qilib, o'zing chiqmasdan manimcha soqqani qilish bu bo'lmaydi, u noto'g'ri. Har xil rasmlarni qo'yib qo'yasizlar, mana rasmlarni qaranglar, bu nima bu? O'zingizlar ayting, nima bu? Bizni o'zbekchiligimizga, musulmonchiligimizga to'g'ri keladimi? Bizni odamlar ham o'sha narsani ishtaha bilan kirib ko'rishadi. Yarim yalang'ochcha rasmi chiqdimi, tamom. Значит, hozir o'tdi, yo parnuxa bo'ladi, yo bir nima bo'ladi, yo bitta yalang'och ko'raman, mazza qilaman deb hammasi yopirilib kiradi. Yopirilib, hayron qolasan, anetda bir chiroyli bir ota-ona haqida, yo bir chiroyli she'rmi, yo bir anu odamga bir tarbiyaviy narsalarni ko'rsang, mingta, bir yarim mingta prosmotr bo'ladi, anetda mami qiz hammani lol qoldirdi degan videoni ko'rsang, 400 ming, 500 ming prosmotr. Bu degani Yevropa mentalitetiga biz ham tortilib ketayotgan ekanmiz degan. O'sha narsalarni tarqatib, birinchidan misol bu o'zingiz o'zbek qizlarini olib tarqatsa, tarqatasizlar YouTube'ga, Telegram'ga, kurtuvliklaringni ko'rsatib, bu bir ting bilib qo'ylaring, hamma xudoni oldida javob beradi, sanlar ham javob berasizlar, shuni bilib qo'ylaring. O'zimizni, vatanimizni, o'zimizni yurtdoshlarimizni mana bunaqa pazor qilib yurganlaringdan keyin o'zlaringdan pazor odamsizlar, chunki qo'lingdan boshqa narsa kelmaydi sanlarni. Qo'lidan hech narsa kelmaydigan odamlar za счёт других живёт, boshqalarni hisobidan yashaydi. Epla qil o'zing, chiqib bir nimani gapir, bir nimani mulohaza qil, bir nimani tushuntirib ber, blogerman deb kanal ochib olgandan keyin odam o'zi mehnat qilishi kerak. Birovdan keyin birov kiyib уже u paypoq chirib qotib qolgan paypoqni darz kiyib ketish kerak emas. Sallaga o'xshaganlar bizni mana bu yerda hamma yoqda sharmanda qilyapti. Real sharmanda qilyapsizlar. Boshqa millatlardan mana o'zbek qiz erini ustidan yurib ketdi, yoki mana kelin sharmanda bo'ldi, mana qiz yarim yalang'och chiqib ketdi, anu mana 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 menga qaralar, qizlar bir teng,
u chiqib ketayotganlar bir tek ularni qarindosh urug'i bor, ularni ota-onasi bor. O'sha narsani hisobga olish kerak. Ular ham sallaga o'xshagan odam. Salla o'shnaqalarni videoga chiqarib, ulardan yomonman, ya'ni ulardan yaxshiman deb o'ylamalaring. Salla xuddi o'sha qatorida salla. Ular gunoh qilyaptimi? Salla o'shalarga qo'shilib gunoh qilyapsanlar. G'ibatga kiradi bu tarqatish. Bilasanlarmi? U sen birovni qilgan gunohini ommaga chiqaryapsan-da. Sen o'zingni oppa olman deb o'yla. Yo'q, uzr, oppa bo'lolmaysan hech qachon. Sen ulardan battarsan o'zi. O'sha narsani bilib qo'ylaring. Bu noto'g'ri qilayotgan ish ularni. Har xil rasmlar, rasmlarga qaranglar. Nima bu? Nima bu, aytinglar? Qani bu? Bizning millatimizga, bizning dinimizga to'g'ri keladimi? O'zbekchiligimizga. Yo'q, uzr, to'g'ri kelmaydi. Oyo bemaloq, qo'zotlik xolaganim qilaman deb o'ylasang, o'ylamalaring. Ko'zi kunida emas, qinida sinadi deb bekorga aytishmanga. Shu qinida singanda keyin dotlavorasanlar. U bu bittasini, ya'ni yiriroq yo shishkaroq jinniroq odammi, singlisini yo opasini mana shunaqa video qilib chiqarib olaring, kanaling bilan birga itaradi. Yetib olib, quvlab. O'sha narsalarni hisobga olaring, birov sharmanda qilish oson. Bu hayot bumerang bor-ku. Bilasizlarmi bumerang nimaligini? Qaytar dunyo deyishadi-yu, buni bumerang bu osonroq. Sizlarga o'xshab Yevropa tarafga urg'u berilgan anaqasi sinonimi. Prosto olasan, bumerangni bitta otib olsang, vrrr deb uchib kelib yana qaytib keladi. Xuddi o'shunaqa narsa. Salla nima qotgan bo'lsalar, xuddi o'sha narsa bitta aylanani g'irr etib kelib, yo pastdan beradi, yo bakavoydan beradi, oqizadi. O'sha narsasini hisobga olinglar. Bizni millatimiz o'zbekchiligimizga to'g'ri kelmaydigan videolarni qilish noto'g'ri. Va men bu narsaga qarshiman. Spam urdirish kerak bo'lsa, mana mana shunaqa kanallarni sekin bir chekkadan quritib YouTube tozalasa, menimcha yaxshi bo'ladi o'rtoqlar. Spam uramiz endi sekin o'shunaqa kanallarga. O'shanda normallik bo'ladi. O'shanda tushunishadi bu noto'g'riligini. Men shuncha video qildim, biron marta bir qanaqadir bizning millatimizga, bizning shanimizga dog' tushiradigan video qilmadim. Qanaqadir uchta xariblar, ko'tvachchalar meni kanalimni ko'ra olmadi-da, kanalimga spam urib tashlar. Asalda shunchalik zo'r ekansan. Urlaringni de o'shunaqa kanallarga. Urlaringni de. Hech qanaqasini qo'lingdan shashvar kelmaydi, chiqib olib, va olam. Bloger ham oddiy odam, hech kim emas. Ya'ni hamma qatori birovdan bir ortiqchi mannaqa shohi yo'q. Hamma qatori bir oddiy inson. YouTube'dan millionlarni ishlayotgani yo'q. To'g'ri, endi reklama qo'yayotganlar ishlayotgandir-ku. Lekin o'zimni olib qarasa, hech qanaqa ustun joyi yo'q hech kimda. Hamma qatori oddiy inson, shou biznes yulduzi emas, boshqa emas. Shoh chiqarmanglar, shoh chiqarmanglar, shoh kerak yo'q. Shoh chiqqanda shoh sinib ketishi mumkin. O'sha narsasini hisobga olinglar o'rtoqlar. Har xil bir debilni videolar chiqarib, bizning millatimizni bir yerga urib yurmasdan. Men xudo xolasa, mana shu 3-4 kunlarda kanalim yana tiklanadi. Kanalim tiklanib qolsa, men hammang bilan gaplashaman, bir chekkadan gaplashaman. Men o'shani tomosha qilamiz. Xullas, demoqchi bo'lgan gapim shu, men hamma narsani aralashtirib tema qilib yordim. Bu rasmlarni sizlar ko'rasizlar o'zingizlar. O'zingizlarning fikrlaringizni o'rtoqlar kommentariyaga yozinglar. To'g'ri gapirdimmi, noto'g'ri gapirdimmi? Chunki bu ishni hal qilmasa, bu narsani, bu yo'nalishni to'g'rilamasa, tozalamasa, YouTube kundan-kunga har xil bo'lar, bo'lmag'ur bir debilni-debilni narsalar bilan to'lib, bizning millatimiz yerga shunday pastga qarab, oyog'idan tortib yotibdi. Mana shu narsani hal qilish kerak. Men bu narsaga qarshiman o'rtoqlar. Shunga fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar o'rtoqlar. Albatta hammalarga javob qaytaraman. Bilasizlar, undan tashqari video yoqsa like bosinglar do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev edi. Ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.